Jamshid aka, bilaman, bankda ishlaysiz, sizga mos qilib лук tayyorlab qo'ydik. Bitta ko'ring. Oq klassik stildagi рубашка miz, materiallari paxtadan, umuman terlatmaydi, qoliplari ideal, yoqalariga alohida ahamiyat berasiz, ingichka galstuk bilan ham yoki taqmasdan ham bemalol kiyib ketsangiz bo'ladi. Shimimizni ham klassik stildagi темный синий rangini tanlab olganmiz. Materiallari juda ham sifatliki, qolipi bilan rangini umuman yo'qotmaydi. Oyoq kiyimga keladigan bo'lsak, klassik stilga mos, аккуратный замш bilan кожа kombinatsiya bo'lgan loferimiz bu obrazimizni yana ham o'ziga xos qiladi. Jamshid aka, endi ham bu лук ka kelib olmasangiz bo'lmaydi. Bu videoni Jamshid o'rtog'inglarga tashlab qo'yinglar.